Challenge'imizni bu nechinchi kuni bo'lishi kerak edi? Kosmetologiyani o'rganamiz degan 30 kunlik challenge, ya'ni 30 kun davomida har kun video qo'yishim kerak. Lekin 3 kundan beri hali vlogimni chiqarganim yo'q. Har kunligimni videoga olyapman. Faqatgina montajlar ozgina kechikibdi. Chunki o'qish paytida umuman telefonimga qarashga vaqtim bo'lmaydi. Klientlarimiz rosa ham ko'p bo'ladi. Undan tashqari dars o'tiladi. Shuning uchun mendan xafa bo'lmaysizlar. Iloji boricha har kunligimni videoga olib, vaqtim bo'lganda montaj qilib sizlarga qo'yib boraman. Ishonasizlarmi, уже ukol qilishga o'tib ketganman. Sizlar mana bu narsani yaxshilab eshitinglar. Ладошь, bir sekund qo'lingizni olib turing, я хочу показать. Сколько она проколола. 1 gramm ko'k artirmasdan ko'zingizni yumib turamiz. Qovalani usti qovalani tegi idealni qilib prokолоть qilganlar. Mana professional shogird ham professional bo'ladi-da. Xullas, bu sohani yaxshi ko'rib, qiziqib, yaxshi o'qituvchida o'qiyotganligim bilinadi. Ishlarimizni, darslarimizni tugatib, gazinkadan yeyishimga nimadirlar olib, uyga kelib tayyorlab yedim. Qalam, daftar, ruchka, hamma narsalarimni olib kelib, kechasi bilan dars qilganman. Keyingi vlogda nima darslar qilganimni ko'rsataman. Hozircha esa всем пока.